Hop, Doni degan profildan bir birodarimiz aytibdilar. Assalomu alaykum ustoz. Har bir qilayotgan xayrli ishlaringizni Alloh mukofotlasin. Mani savolim shunday edi. Har kunlik ob-havoni ko'rib tursak, unga ishonsak, biz uchun bu ish Allohni o'zi asrasin shirk amal hisoblanmaydimi? Chunki bu ham munajjimlar bashoratiga o'xshab aytgan ertangi kunni, dajji bir haftalikni aytib beryapti. Savolimga javob bersangiz degan umiddaman, oldindan rahmat debdilar. Savolingizga ham rahmat. Aslida munajjimlik bilan astronomiyani farqi bor. Ya'ni aniq fanlar yoki bilan metafizikaning farqi bor. Aniq fanlarga astrologiya kiradi. Astronomiya kiradi aniq fanlarga. Bugungi kundagi astronomiya o'sha yulduzlarga qarab, bulutlarga qarab, havoning bosimiga qarab, shamolning tezligiga qarab turib, bu bulut qaysi kilometrda, qaysi bosimda to'yinadi-yu, qayerda yomg'irga aylanib tushishligini aniq fanlar bilan o'lchab aytish mumkin. Bu munajjimlik emas. Munajjimlik astrologiya deyiladi. Uni yulduzlarga qarab falon Mirrix yulduzi, falon Zuhal yulduziga yaqinlashdi, shunga ko'ra falonchining taqdirida mana bu ish bunday bo'ladi desa, bu shirk amal, folbinlikka kiradi. Unga ishonish joiz emas. Bu joyda o'sha mana gidrometeorologiya deyaptilar Jahongir Ostona, bu gidrometeorologiya astronomiyani bir bo'limi. Havoni o'rganib, uning o'lchamlarini ko'rib, bu asosda taxmin qilishligiga ishonish mumkin. Misol uchun deylik, bizni tomorqamiz bor deylik. Tomorqamizga kartoshka ekmoqchimiz. Bugun ob-havo gidrometeorologiyaga qaraymiz, qarasak yomg'ir ko'rsatmayapti. Demak, bugun ekib olamiz. Ertagilikka ishga chiqishimiz kerak. Rejani shunaqa qilsak bo'laveradi. Chunki ilmiy asoslarga suyangan bu faktlar Islom ta'limotlariga zidmas. Alloh subhanahu va taolo 5ta narsani faqat Alloh biladi. G'ayb bu 5ta narsa degan oyati karimasidagi g'ayb kalimasida mafatihul g'ayb degan. Mafatih g'ayblarning miftohlarini, kalitlarini bilmaydi hech kim degan. G'aybni bilmaydi, g'ayblarning kalitlarini bilmaydi. G'ayb ikki xil bo'ladi. Shunday g'ayb dasturlari bor, uni hech kim, hatto payg'ambarlar ham bilmaydi. G'aybning dasturlari u qanday ishlashligi, qayerga borishligi hech kim bilmaydi. Shulardan bittasi yomg'ir qachon yog'ishligini hech kim bilmaydi. Mafatihul g'ayb u. Butun insoniyatga, mahluqotga g'ayb u. Qachon, mana masalan, bundan 2 yildan keyin yomg'irning dasturi qayerga borishligini hech kim taxmin qilib to'g'ri ayta olmaydi. 7 milliard odam o'tirib ishlasin, 2 yildan keyin narsani aytib bera olmaydi. U g'ayb chunki. G'ayb ikki tur bo'ladi. Ba'zi g'ayblar bor, men uchun g'ayb, lekin devorning nariyog'idagi odam uchun g'ayb emas u. Devorning nariyog'ida nima borligini menga g'ayb bilmayman. Devorning u yog'ida turgan odam u g'aybni biladi. Uning uchun u g'ayb emas. Bu g'aybni bilish mumkin ilmiy asosda, devorni orqasiga o'tib ko'rib bilishim mumkin. Ona qornidagi bola shakllandi, 4 oylik bo'ldi, 5 oylik bo'ldi. Endi uni o'sha apparatlariga tushirib, ichidagi bolaning holatiga qarab o'g'il qizligini aytib beryapti. Bu g'aybni bilishmi? Yo'q, g'ayb emas bu. G'aybmas, devor orqadagi odamning ovoziga qarab o'g'ilmi qizligini men ham bilaman hozir. Mana nariyoqda odamlar gaplashib turibdi. Yosh bolalar gaplashayotgan, men ham bilishim mumkin. Bu g'ayb shunday g'aybki, uni ilmiy asosda o'rganib topsa bo'ladi. Lekin ona qornida o'sha bolaning tushligi o'g'il yoki qiz bo'lishligi avvaldan, azaldan hech kimga ma'lum emas. Hali siz farzand ko'rishingiz kerak. Hozirdan ayta olasizmi? Bundan 1 yildan keyin yoki 2 yildan keyin 4 ta farzand ko'raman, 3 ta o'g'il ko'raman, 1 ta qiz ko'raman deb ayta olasizmi? Ayta olishingiz mumkin, bu amalga oshmaydi.
Mana bu g'aybni hech kim bilmaydi. Buni mafatihul g'ayb deydi. Ma'nosi dasatirul g'ayb, dasturlari, g'aybning dasturini hech kim bilmaydi. Lekin u shakllangandan keyin, osmonda bulut paydo bo'lgandan keyin, bulutga qarab, shamolga qarab, uning metr necha kilometrga yuriyotganiga qarab, havoning bosimiga qarab, namligini o'lchab, falon kilometrda bu to'yinadi, falon kilometrda suv tushadi deyishlik bu oddiy ona qornida paydo bo'lib bo'lgan bolani apparatda tekshirib o'g'il qizligini bilishdek gap bu. Xuddi shuning singari gidrometeorologiya fani bo'yicha ilmiy asoslarda aniq fanlarga suyanishlikni islom shirk demaydi. Mana shuni yaxshi bilishimiz kerak. Biz musulmonlar realist bo'lishimiz kerak. Ya'ni real hayotga real ko'z bilan qaraydigan insonlar bo'lishimiz kerak. Ilmiy asoslarga suyangan insonlar bo'lishimiz kerak. Bu islomga nisbatan din ma'nosida, islom dini qadimchilar, eskilikchilar, eskichilar degan ma'nolar bilan islom dinining ilmga nisbatan munosabatlarini salbiylashtirishga urinadigan toifalar bor. Neojadidchilar. O'zlaricha ajnabiy bir lug'atni gapirib olib, ko'rdinglarmi biz shunaqangi kitoblarni o'qiganmiz, sizlar bularni o'qiganmisizlar deydigan o'zlarini tanqidchi ko'rsatadigan neojadidchilar bor. Aslida o'tirib gaplashsangiz, biz o'qigan kitoblarni mundarijasini ko'rmagan bular hali. Mundarijasini. Faxr ma'nosida, maqtanish ma'nosida emas. Ibrat ma'nosida aytayapman. Gapimga javob bera olaman. Nima dedi bu Sardor Salim degani? Rusiyalik bir agnost, men agnostman degan bir odam o'lsa, Alloh rahmat qilsin, jannatga tushadi deydi. Ya'ni islomga til tekkizyapti. Unga raddiya sifatida islomda bu gap yo'q. Sen o'zingni ta'ziyangni bildiraver xohlagan ta'ziyangni, lekin islomga bog'lamagin buni. Islomda bunday ta'ziya yo'q. Kofirman degan odamga, agnostman degan odamga, men Allohga ishonmayman, oliy zot bo'lishi mumkin, mening ishim yo'q degan odamga jannati jannatga tushishi mumkin deb bo'lmaydi islomda. Islomga aralashtirma, ta'ziyangni o'zingcha bildiravergin. Desak, shunaqa desam Vadimas Vladimir. Vladimir Voronskiy menimcha. Ertasi kuni oy tutildi. Oy rasmini qo'yib, oyi ichiga toshbaqani rasmini chizib, ustiga to'tta filla qo'yib, yerni ko'tarib turganlik suratini qo'yib qo'yibdi-da, Abror Muxtor Ali oyi kuzatganda ko'rgan narsasi deyapti. Ya'ni shunaqa tasavvur qilib, bizni ilmdan orqa odam bular, eskichi odamlar, yerni hali ham toshbaqa ko'tarib yuribdi degan tushunchadagi odamlar degan gapni o'zi xulosalab olib, menga taqayapti, bizni bo'ynimizga qo'yapti. Biz unaqa demaymizki. Islom ummatida ijmo bor. Ibn Hazm aytadilarki, islom ummati yerning yumaloq ekanligini, yer muallaq ekanligini ixtilof qilmagan deydi. Ibn Hazm Zohiriy imomlarimizdan. Yer yuzida ilk bor xaritani chizgan odam Jobir ibn Hayyon. Yer yuzini ilk globusini yaratgan inson chizgan odam Beruniy bo'ladi. Biz ilm maydonlarida osmonlarda uchib yurgan paytimizda bu Sardor Salimni bemustahab bobolari hali oyog'ida chipta kalishan bo'lmagan. Tuhmatni qarang. Islom shiorlariga bular til uzatavurar ekanda, islomda u gap yo'q deb ularga qarshi raddiya aytsak, bizni yerni toshboqa ko'tarib yurgan degan tushunchadagi odam deb tuhmat qilaverar ekan. Mana shu tuhmat tushunchasi dahriylarda ham bor, neojadidchilarda ham, besunnatlarda ham, xavorij bu Abdurrahim Shoshiy degan haromdan bo'lgan zotlarda ham bor. Mana hozir bu yangisi chiqdi bu mana bu o'zganlikman deb olgan bitta bola bor, Abdumannon degan. O'zganda juda ham alloma, ahli ilm, ahli saloh insonlar ko'p. Nomiga o'zgan nomini qo'yib olib, o'zganga isnod keltirib yuribdi bu bolalar.
Bizga tuhmat qilishyapti. Ibn Taymiyaga tuhmat qilyapti-da, "Oy, tuhmat qilyapsizlar" desak, endi bizga tuhmat qilishyapti. Javob yo'q. Xuddi shu uslub. Shuning uchun mafatihul g'oyb masalalarida, g'aybga iymon keltirish masalasida uning dasturiga biz kirisha olmaymiz. Bilmaymiz uni. Lekin ilmiy asoslarga suyangan, ya'ni astrologiyaga emas, astronomiyaga suyangan. Yulduzga qarab astronomiya, yulduzga qarab yo'l topish mumkin. Qiblani topish mumkin yulduzga qarab. Yulduzga qarab Amerika qaysi tomonda turibdi, turgan joyimizda, qibla qaysi tomonimizda turibdi, bularni bilishimiz mumkin. Buni shariat joiz deydi. Lekin folbillikka biz uchun asl mafatihul g'ayb bo'lgan narsalarga da'vo qilishlik joiz emas.